Odam bilib bilmay ayb ish qilsa yoki kimnidir diliga azor bersa, ma'lum vaqt davomida ko'ngli g'ash bo'lib yuradi, halovatini yo'qotadi. Ammo oramizda afsuski bunday tuyg'ulardan yiroq kimsalar ham uchrab turadi. Balki qachondir ularning ham vijdoni uyg'onsa ajab emas. Gap shundaki, Jizzaxlik ham yurtimiz 3 yil avval mashinasida odam urib, uning o'limiga sababchi bo'lgan. Vijdon azobi uni 3 yil qiynadimi yoki 3 yil deganda vijdoni uyg'ondimi, bu uning o'ziga ayon. Mazkur holat haqida muxbirimiz hikoya qiladi. 2017-yilning dekabr oyi. Jizzax viloyatining Paxtakor tumanida istiqomat qiluvchi 1993-yilda tug'ilgan fuqaro o'z yumushi bilan G'allaorol tumanida yashovchi tanishinikiga yo'l oladi. Tumanning Lalmikor mahallasi hududidan o'tgan K237 G'allaorol Lalmikor yo'lining 10-kilometrga yetganida Nexia rusumli mashinasida piyodani urib yuboradi. O'zining ma'lum qilishicha tun qorong'usida odam urib yuborganini dastlab bilmaydi. 200 metrlar chamasi o'tib ketib, yana ortga qaytadi va yerda yig'lab yotgan kishini ko'radi. Qo'rqib ketganidan birinchi yordam ko'rsatib va kasalxonaga olib borish o'rniga qochib ketadi. G'allaorol tumani Lalmikor mahallasida yashovchi 1982-yilda tug'ilgan erkak esa olgan tan jarohati sababli vafot etadi. Qurib ketdim, orqaga qaytib keldim. Orqaga qaytib kelib qarasam, bu odam qurib ketgan ekan. U sal chekkaroqda bir yoshroq bolacha, qiz bolami, o'g'il bola bilmayman, yig'layotganini ko'rib qo'rqib ketdim. Qo'rqib ketib, mashinamni harakatlanib ketib, bagajimda prezda kamera borligini bilib, bilardim. Qo'rqqan sababli men o'sha yerda yo'llarni obyekt qilib, 700-500 metrdan keyin chap tuproq ko'chaga kirib ketdim. Aralab-aralab borib, o'sha o'zimga tanish bo'lgan Alam mahallasida yashovchan kuzuvchi akamga borib, itib ketdim. Deb mashinamni remont qildim. G'allaorol tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan qo'zg'atilgan jinoyat ishining tergov natijalariga ko'ra, ushbu yo'l transport hodisasini sodir etgan fuqaroning shaxsiga aniqlik kiritilmagani sababli, mazkur jinoyat ishi 2017-yilning 29-dekabr sanasida harakatdan to'xtatiladi. O'sha vaqtda javobgarlikdan qutulib qolgan haydovchi vijdon azobida oradan 3 yil o'tib bo'lsa-da, ichki ishlar boshqarmasiga kelib aybini tan oldi. Men hech kim ta'zib o'tkazgan yo'q, xudo o'tkazgan yo'q. Vijdonim qiynalganligi sababli o'zimni aytdim, o'zim ifor bo'lib ichki ishlar organlari xodimlariga murojaat qilib keldim. Faqat vijdonim juda qattiq qiynalyapti. Har qanday ko'rinishda sodir etilgan yo'l transport hodisasida albatta jabrlanuvchilarga aynan shu harakat ishtirokchilari tomonidan birinchi tibbiy yordam ko'rsatish va ularni xavf ostida qoldirmaslik mana shu qonunchiligimizda ko'rsatib o'tilgan. Biroq mazkur sodir etilgan yo'l transport hodisasida piyodani urib yuborib, piyodani xavf ostida qoldirib, unga birinchi yordam ko'rsatmasdan voqea joyidan yashiringan. Va albatta mazkur holat yuzasidan qonunchiligimizda belgilangan tartibda, ya'ni ushbu piyodaga jabrlanuvchi piyodaga nisbatan birinchi yordam ko'rsatmagan va voqea joyidan yashiringanlik holati yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.